Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz do'stlar, hurmatli kuzatuvchilar, barcha-barchangizni g'oyibona ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun 33 savol loyihamiz navbatdagi, ya'ni yangi soni ekranga boshlang'ich biznes, ya'ni startup biznes bo'sag'asida turgan yoshlarimiz yaqinroq kelishlarini iltimos qilib qolardik, chunki aynan bugun sizlarni mavzuingiz bizni loyihamizda keng muhokama qilinadi. Bugungi mehmonimiz Dekas Office Market M Factor. Undan tashqari mana startupda turgan hozir kechagi kundirda Eduon va Impuls loyihalarini bosh rahbari va asoschilaridan hisoblangan Husan aka Mamasaidov bo'ladi. Assalomu alaykum Husan aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Avvalambor loyihamizda ishtirok etish uchun o'zingizni, mailingizni bildirganingiz uchun biz sizdan bag'oya minnatdormiz. Rahmat. Taklif qilganingizga rahmat. Allohdan so'raymiz, shu ko'rsatuvimiz elga, yurtga manfaatli ko'rsatuvlardan bo'lsin. Haqiqatan O'zbekistonda ko'p yoshlar borki, nima qilsam bir o'zimni biznesimni boshlasam, tijoratimni boshlasam degan yaxshi havas, niyat bo'ladi-yu, lekin har yerni qilma orzu, har yerda bor tosh-u tarozi degan bir yaxshi naql bor. Shuning uchun biznesda ham albatta ilmini, tajribasini olish kerak. Ilm bilan birgalikda imkon qadar ustoz ko'rish kerak. Xudo xolasa bugun bergan savollaringizga imkon qadar tajribamizdan kelib chiqib javob berishga harakat qilamiz. Katta rahmat. İlk savolimiz ham aynan mana shu haqda bo'ladi. Ya'ni hozir bizni tomosha qilib turgan va biznesni boshlamoqchi bo'lgan, lekin bunga nima desa bo'ladi? Insonda ko'proq qo'rquv bo'ladi-da. Borsam-u, olsam-u ta'sir qilmasa-chi degan savol o'ziga o'zi inson beradi va oqibatda o'tirgan joyida mayli bir gap bo'lar, dadam bor-ku yoki tog'am yoki amakim yoki onam do'stim bor-ku, shunga o'xshash narsalar. Ya'ni ko'p faktorlar insonni qaytaradi orqaga. To'g'ri, bu normal holat. Insonda qo'rquv bo'lmasa, balkim qo'limizni olovda ushlab ham bo'ladi, ya'ni olovda qo'lingiz kuysa, shoshma, kuyasan deydi hoji va tajriba. Qo'rquv hissiyoti bu Allohdan bergan bu ham bir insonga bo'lgan bir ne'mat. Endi qo'rqmasiz, inson qachon qo'rqadi? Biz ko'p mana yoshlar bilan uchrashganda bir yaxshi misol qilamiz. Velosiped haydamagan inson, zo'r velosiped haydagan insonni ko'rib, "Oh, de, men ham haydagim kelyapti" deydi. Lekin bitta bersa o'sha inson kabi hayday olmasligi tabiiy-ku. Ya'ni shuning uchun faraz qiling, farzandingiz, o'g'lingiz, jiyaningiz, ukingiz eng kichkinaligidan velik haydaydigan bo'lsa, birinchi nima sinov beramiz? Kichkina sinov beramiz, yonida ikkita mida balonchik bilan beramiz, haydab ko'r deymiz. Yiqilmaganiga bir ko'z yetsa, sekin birinchi marta haydashni nima qilgandan keyin bitta haydaydi, ikkita haydaydi, uchta haydaydi, sal o'ziga ishonch bo'lgandan keyin ana narsani olib tashlaradi. Endi haligi nimasidan tirgagini olib tashlagandan keyin o'shani qo'yib yuborib ham haydashni o'rgansa, demak o'ziga borgan sari ishonch oshib boraveradi. Birdaniga zo'r haydayman desa, haligi kutuv katta bo'lsa, tirgaksiz haydasa katta velini yoki bor yana bugungi kunda haligi skuterni bir narsalar chiqib ketyapti. Umuman haydamagan odam haydasa tavakkal qilaman, tavakkal qilmasam bo'lmaydi deb yana katta ko'chaga chiqsa, urilish ehtimoli, yiqilish ehtimoli, oyog'ini sindirish ehtimoli ko'p bo'lgandek, biznesda ham xuddi shunaqa. Hatto biz ham 18-19 yosh edik, rahmatli dadamiz bizga teng edilar. 43-44 yosh edilar. Ularning hayotiy tajribalari va bizani shu biznesga bo'lgan qiziqishimiz, biznes boshqaruv fakultetida o'sha 94-98 yillarda o'qiganmiz. Marketing, management, finans, buxgalteriya, u bilimlarni o'sha payt olganmiz. U kitobida mana bunaqa zo'r narsa yetishdi, mana buni qilib ko'rsak-chi biznesimizga, buni qilib ko'rsak-chi deb fikr berurardik dadamiz. Davay, qilib ko'raylik, tavakkal qilaylik derdilar. Ya'ni xotirjam edikki, ya'ni bizani qaysidir xatoga mas'ul bo'ladigan odam borligidan. O'sha payt inson qo'rqmaydi. Hozir endi u mana 23 yil, 24 yil ichida biz ham oilaviy tijoratimizni boshlaganimizda 10 ming dollar qarz olib boshlaganmiz. Dadamiz, onamiz 4 ta farzand, uyimizni yer to'lasida bitta kserokopiyaga o'xshagan apparatni olib boshlaganmiz. O'sha birinchi yilda o'zida kaltagini yeganmiz. Olingan qarz dollarda bo'lgan.
Rast qiling, hozir ko'pincha shu misolni keltiraman. 10500 summa kurs. Bugun men sizga qarz beraman. Siz aytasizki, mana shu shunaqa hisobim bo'yicha qanchadir qoladi, foydani yana bo'lamiz, bir narsa qilamiz deysiz. Lekin qarzni dollarda mixlab qo'ygan bo'lasiz. Albatta. Hisobingiz bo'yicha 10000 dollar tiksangiz, bir 12000 dollar kamida foyda qilasiz. Tobaraki bersa 13000, 14000 dollar deysiz. Olasiz. Mahsulotingiz lekin so'mda sotasiz. Dollarda oldingiz, rezografni bu narsani chiqargan mahsulotingiz so'mda ketadi. Lekin bir yildan keyin hozir 10500 so'mlik kurs 50000 ga chiqib ketdi kurs. Olgan odamingizni oldida dollarda mas'ul bo'lsangiz, 12000 dollar taxminan xudo xolasa foyda qilsak boshqa. Endi to'g'ri bu yerda diniy qadriyat, boshqa qadriyatlarning hammasini bir rioya ham qildingiz. Lekin tikka degan inson men aka sizga 10500 dan oldim, foydamiz mana bunaqa bo'ldi. 14 million mana foyda desiz, yo aka meni omonatimni dollarda bering, men sizga berganimda 10000 dollarda siz hozir beradigan 14 million simiz 2000 dollarga teng. Siz menga foyda emas, zarar qildingiz deydi-yu. Ya'ni shunaqa muammodan hatto biz oilaviy biznesimiz uch kelgan. O'shanda dadamizga aytardik-ki, dada, shu to'g'ri tushuntiring endi, bu elga kelgan to'y-ku. Mana shunaqa bo'ldi, mana shuncha pulni uzdik. Boshqa qildik desak, bolam pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. Birovni omonatini chiroyli yorug' yuz bilan qaytarsak, xudo xolasa bizani o'ldirmagan narsa bizani kuchaytiradi. 9'dan 6'gacha emas, 6'dan 9'gacha ishlardik. Biz yangi kelin kuyov bo'lgan edik Hasan akam bilan. 20 yosh ekanmiz, hatto kelinlar bilan birgalikda uy yumushlarini qilib, yana buxgalteriya blankasini chop etardik o'zimiz. Aylanib, konveyer hali unaqa dastgohlarimiz yo'q edi. Kitoblarni terardik, stepler qilardik, keyin pakovka qilib, kanselyariya do'konlariga olib borib sotardik. Ya'ni bu har qanday biznesni boshlamoqchi bo'lgan insonda bor ekan. Agar biz o'zimiz yosh bo'lganimizda to'g'ri tushuntirardik, balkim o'sha payt yutardik. Lekin dadamizning hayotiy tajribalari o'sha birovni omonatini chiroyli yorug' yuz bilan qoldirish. Mayli o'sha payt kurs oshganda, aka men omonatingizni berdim yarimini, lekin kurs mablag'i bo'ldi, ijozat bersangiz yana bir yilga muddatini ko'rsak, biz xudo xolisi yorug' yuz bilan uzamiz deb o'shani vaqtida qaytarishi. Undan ko'proq daromaddan baraka ham bo'ldik, berdik, bahonada ish o'rgandik. Lekin o'shani chiroyli yopganimiz uchun 2 yilda 200 ga yaqin xodim bo'ldi bizda. Kanselyariya mahsulotlarini savdosiga kirdik. Taklifnomalarda muammo bo'lardi, ofis markazi taklifnomalar o'sha payt boshlandi. To'yimizga taklifnoma topolmasdik-da. Demak, biz topolmasak boshqalarda ham muammo bo'lsa kerak-ku deb, keling taklifnoma qilib ko'rardik, ko'raylik dedik. Taklifnoma qilardi. Birinchi reklamalarimizni Hasan akam bilan o'zimiz qo'lda yopishtirganmiz. Borvali arakal deydi, kesib, uni 1 ga 1.5 mikan manar kesib, Urizordagi binomizdagi ustalbasiga yopishtirib, Prestij haftalik degan jurnalda bo'lardi, ijtimoiy tarmoqlar bo'lmasa reklama berardi, odamlar telefon qilardi, tushuntirib, kutib olib, ish qilib savdoni bilimini dadamizning yonlarida o'rgandik. Ya'ni biznesda kimdir tepada turishi kerak baribir. Ustoz ko'rish kerak-da. Hayotiy tajriba va shu ana shu sohada qilinayotgan biznes sohasida qandaydir bir tajribaga ega inson turishi kerak. Ofis market haqida gap ketdi. Menimcha bizni ko'rib turgan yoshlar bilishadi ofis marketni. Balki yoshlar bilishmas. Balki yoshlar bilmaydi. Siz bizlarning yoshdagilar biladi. Lekin aytib qo'yishim joizki, ofis market xudo xohlasa O'zbekiston Respublikasida menimcha 35-40% insonni to'yiga guvoh bo'lgan taklifnomalardan birinda xizmat qilgan. Aynan o'zimni to'yimda ham ofis market taklifnomalaridan foydalangandim vaqtida. Endi mana siz oilaviy biznesda deysiz. O'zi umuman biznesda oila naqadar to'g'ri. Ya'ni biz eshitamizki, hozir kechagi kunduzda tog'a jiyanni aldab ketgan yoki jiyan tog'ani amaki mana shunaqa yoki quda taraf bilan biznes bo'ladi yoki biznes uchun quda bo'lishadi. O'zi umuman qarindosh urug'chilik rishtalari biznesda bu yaxshi yoki yomon? Savolingiz juda o'rinli. Yaqinda bizda islomda sherikchilik degan mavzuda bir oylik trening o'tkazdik. Hatto OKKni orasidagi tijorat ham bu sherikchilik. Oiladagi tijorat ham bu sherikchilik. O'sha yerda oila a'zolari nechtasi qatnashsa. Endi
zana holatda o'zi O'zbekistonda ko'pchilik shunaqa bo'ladiki, ota, ona, farzandlar bilan boshlanadigan biznes bu oilaviy biznes bo'ladi. Tepada shu biznes ustida ota-ona tursa, ya'ni birlamchi rahbar kim deydigan ma'noda bo'lsa, u bardavom bo'ladi. Bizani holatda oilaviy biznes, ya'ni oila qadriyatlari bo'lardi. Dadamiz hayotiy tajribalari, muomalalari xuddi hozir xasina kez bilan muomala qilgansiz, har qanday inson bilan gap topishib ketish imkoniyatlari, borib diplomatiya qilib, muomala qilib, savdoni qilish imkoniyatlari zo'rroq bizga yosh edik. Men oilaviy biznes boshlanganda moliyaga, kadrlarga mas'ul edim. Katta akamiz ishlab chiqarishimizga mas'ul bo'lganlar. Ibrohim akamiz pastavchilar bilan, ya'ni ta'minotchilar bilan ishlashga, zakupga mas'ul bo'lardi. Hasan akam savdoga, marketingga mas'ul bo'lardilar. Oyimlar moliyasiga, hisob-kitob pulga mas'ul bo'lardilar. Ya'ni topganimiz o'zimizga uyga kiraverardi. O'rtada. Ha, o'rtada endi oila, ota-ona, farzandlar hali hammamiz yosh, hali oila, bola-chaqa, unaqa bir xarajatlarimiz ko'p emas payti. Tushgani hammasi yangi g'oyaga, yangi ideyaga, yangi mamnun qilsakchi, mamnun qilsakchi, xudo ozmana infaktorda pul tushsa, mana kreslasini olamiz, pul tushsa kamerasini olamiz, pul tushsa chirog'ini olamiz degandiki, shunaqa boshlangan. Sekin-sekin kattalashgan sari biz ham farzandlar o'ylanganimizdan keyin, bola-chaqali bo'lganimizdan keyin, xotinlar, akis Nexia obdilar, siz ham oling, Lacetti obdilar, siz ham oling. Xarajat paytida boshlanadi. Chimchilash. Chimchilashmas, buni obdilar, sizni bizga qatimiz kam degan holatlar bo'ladi. Biz oilaviy biznes ichidan evolyutsion tarzda rivojlanib o'sganmiz. Bunaqa holatlar juda ko'p bo'lgan. Ya'ni ham oilaviy biznes boshlanishi, ham ota-ona hayotligida uni chiroyli qilib taqsimotidan o'tganmiz. Uni Hasan akam Prezident akademiyasida oilaviy bizneslarni tuzish rivojlantirish va to'g'ri taqsimlash bo'yicha alohida dissertatsiya yo'qlaganlar. O'shaning uchun biz buni ichidan o'tganmiz. Endi mana faraz qiling, hozir mana ota-onalar hayotliklarida chiroyli qilib biz 97-yil boshlaganmiz, 2002-yil bitta krizisga uchraganmiz oilaviy biznesimiz. Kriz deganda pul kelib tursa muammo bo'lmaydi hech qaysi bizda. Pul yetmasa, qarzingizni to'lashga, xodimlarga vaqtida oyligini to'lashingizga, arendangizga, ya'ni keladigan tushumingizdan ko'ra beradigan pulingiz ko'paysa, kalla ishlamay qoladi biznesda. Qilsangiz bu, ko'rpani tortsangiz, yo oyog'ingiz ochiladi, tushirsangiz, yo bo'yningiz ochilib qoladi degandek, shunaqa holat bo'lganda, ya'ni majburiyatlaringizni vaqtida yopa olmasangiz kriz holat bo'ladi. Biz 24 yil ichida bunaqa krizdan kamida 5 marta o'tganmiz eng kattasidan. Kichkina krizlar, endi katta pul yetmagan holatlarni aytamanda, kichkina pul yetmaslik holati tadbirkor borki, har kim bu narsaga duch kelaveradi. Ya'ni o'shanaqa holatlarda birinchi 2002-2003-yillarda birinchi biznesni taqsimlash etapiga kelganmiz. 2006-2008-yillarning atrofida o'sha yana bir umumiy krizlar, yana biznesimiz boshqacha taqsimlashib bo'lgan. 2013-14 kriz bo'lgan, 18-19-yillarda yana o'zgarishi mana bu xohlasak, xohlamasak bunaqa krizlar bo'lgan. Ya'ni har bitta krizda nimanidir o'yin qoidasini o'zgartirishga bo'lgan zarurat paydo bo'lgan. Ya'ni bu narsa biznesingizni strukturasini o'zgartirgansiz shunda. Ha, ya'ni bir paytlar umumiy biznes bo'lgan narsa, keyin bizneslarimiz ko'payib ketgandan keyin nimani qilsangiz baraka bor, lekin xodimni ko'paytirdingiz. Masalan, faraz qiling, 200 ta xodim bo'lib ketgan. 200 ta xodim bugungi kunda Toshkentdagi eng arzon xodimingiz, mana yoningizda yuradigan shogirdlaringiz necha pul oylik berasiz? 1.5-2 million so'm. O'ldim deganda 1.5 million, 2 million. Faraz qiling, 200 ta xodimga eng kamida 1.5-2 milliondan bersangiz, oyiga hozir 400 million, 500 million, 300-400 million oylik xarajatingiz bor. Mutaxassis yaxshiroq bolalarga 4 million, 5 million, 10 milliongacha berishingiz kerak. Bu degani bugungi kunda 200 ta xodimingiz bo'lsa, kamida 500 million daromadingiz bor. Lekin faraz qiling, tushumingiz tushib ketdi. Bor tushumingiz, u tushum faqat sof foyda degani emas, u tan narxi bor, arendangiz bor, boshqa. Ya'ni yetmasa o'sha holat kriz. Keyin aytardikki, xo'p, yaxshi, yaxshi niyatda rivojlantirdik. Yaxshi niyatda anaqa binolarni oldik, texnikani oldik, xarajatga kirdik, arendaga kirdik, bolalarni zo'r bo'ladi, to'y bo'ladi dedingizda, to'yanaga ishonib to'y boshlaysiz tadbirkorlikda shu. Lekin siz kutgan savdo bo'lmay qoladi. Siz kutgan tushum bo'lmay qoladi. Mana eng yaqqol misoli pandemiyaga o'xshagan holat bo'ladi. Ya'ni tashqi omil. Siz yaxshi niyatda to'yanaga ishonib to'y boshladingiz, lekin muammo bo'ldi. Biznesda bitta shu narsa borki,
rasxod, ya'ni xarajat garantiya bor. Bir narsa 3ta xodim oldingizmi? Har oyda 5-chi chislo kelib qoladi deb 5-chiga olib berish kerak. Arendani va'dalashdingizmi? Har oyda 10-chi chislo kelib qoladi. Ya'ni rasxod garantiya bor. Daromad garantiya yo'q biznesda. Tavakkal shu yerda. Ya'ni shuning uchun biznes qilganda mana kecha ham Farg'ona, Namangan, Andijon, Qo'qonlarda bo'ldik. Yoshlar bilan 800 ta, 500 ta zalda qotdi. Savollar tushadi, niyat osmon. Voy, mana qo'raman. Bir ukamiz, men Marsda xudo xolisa, husanaga 20 yilda Marsda mehmonxona quraman deyapti-da. Asar qotdi bugun gaplashamiz deysiz. Lekin ba'zida ambitsiya qotdi bo'ladi-yu, lekin unga qadam-qadam borish kerak. Hech qaysi tadbirkor xuddi bir katta MTS'ga o'xshab, Bilanga o'xshab, katta kompaniyaga o'xshab katta pul bilan kirmaydi-da. Ya'ni kichkinadan chiqqandan keyin sekin-sekin rivojlanib, tajriba orttirib, o'zini ustidan rivojlanib borilgani to'g'ri bo'ladi. Yoshlarimizda hozirgi yoshlarimiz aynan biznesni boshlayotgan yoshlarimiz xatoligi ham menimcha shunda deb o'ylayman, tez bo'lishni xohlashadi hamma narsani. Bu muammo bu. Bu muammo aynan. Bu ularning muammosi. Ya'ni ajidani katta, kutu katta. Zo'r bo'laman dedi. Bizda hatto infaktori loyihasi mana bu ijtimoiy loyiha deb boshlaganmiz, ha bilasiz 3-4 yil bo'ldi. Katta pul ham kutmaganmiz. Boshqa ham kutmaganmiz. Lekin o'shanda aytardikki, mayli 100 tami, 500 tami, 1000 tami insonga xizmat qilsa rozimiz dedik. Mana bugun Allohning barakasi 140 ming, 150 ming ta obunachisi bor. Bir oyda 300 mingga yaqin unikal inson tomosha qilyapti. Ilmda bu juda qiyin narsa. Bir kvartalda 800 mingdan oshiq unikal inson tomosha qilayotgan ekan. Bu Allohning barakasi. Ya'ni qilganimizda million ta qilaman degan katta balandparvoz gaplarimiz ham yo'q. 500 tami, 100 tami, 1000 ta inson manfaat topsa rozimiz deb boshlangan. Keyin nimadir o'xshasa uni ko'paytirganmiz. Bir xil g'oyalarni qilasiz, nimadir o'xshamasa uni yig'ishtirasiz. Biznes shunaqa. Bitta narsani niyat qilasiz, kirasiz. Nimadir o'xshaydi, nimadir o'xshamaydi. Hayolimizdagi narsa gipoteza hisoblanadi. Gipotezangizni sinab ko'rasiz. O'xshadimi? Demak, buni paftor qilasiz. Nimandir sinab ko'rasiz, ya'ni har bitta sinovingiz bu harakat va xarajat talab qiladi. Albatta. Xarajatsiz harakat nolga teng. Ya'ni xarajat ketaveradi, xarajat garantiya bor. O'xshamasa rozi bo'lishingiz kerak o'sha xarajatingizga. O'xshaganini, demak, qayta-qayta sekin-sekin 5 ta odamga manfaat yetdimi? Qani endi qilib ko'ray, balki 10 ta odamga manfaat yetar. 10 ta odamga manfaat yetsa, endi 20 ta qilib ko'ray. 20 ta bo'lsa 30 ta. Zo'r gap aytdingiz, yoshlar sabrsiz. Birdaniga zo'r bo'lib ketish xohlaydi. Sizni ko'radi, aynayotlar ekanmi nimalarda, YouTube kanallarda 50 ming, 100 ming ta inson bor ekan. Men ham bugun qilsam, bugun zo'r bo'lsam deb o'ylaydi. Bilmaydiki, orqasida qancha mashaqqat bor. Iceberg tepasi bor. Hasan akasini, Husan akasini, Murodxon akani yoki o'zlari havas qilgan qaysi tadbirkor bo'lsa, mavzuda. Lekin har yerni qilmoq orzu, har yerda bor toshlar. Orqasida qancha insonning mehnati, qancha xarajat, tajriba, peshona urilgan nimalarni hamma aytilmaydi. Mana hozir shu suhbatda balkim qaysidir qirrasini ochilsa zo'r gap bo'ldi, zo'r insight bo'ldi deydigan bir narsaga sababchi bo'larmiz. Aynan yoshlar borasida suhbatni davom ettirsak, sabab yoshlar yaxshi bo'lsin deymanda. Rahmat. O'zim ham yoshman, janoqa. Yoshim katta emas-ku. Kredit olib biznes boshlash. Husan aka, mana siz aytdingizki, oilamiz bilan boshida 10 ming dollar qarz oldik. Bu qarz boshqa narsa, ya'ni tanish bilish, qarindosh urug'dan aka 5 ming dollar berib turing, shunday Istanbulga borib tovar olib kelib, sotib qaytarib pulni beraman deydi. Lekin kredit bu umuman boshqa narsa. Kredit bu katta xolamiz emas, dodamiz emas, yo ammamiz emas. Kredit o'sha boyaga aytganingizdek yangi oyda 5-chi to'siq kelib qolaveradi. To'lamasangiz, bankga farqi yo'q, pen yurib yoradi. Unga issiq sovuq umuman yo'q. U cho'ntagidan pul chiqib bo'lgan, berib bo'lgan. Munosabatini bilmoqchimiz? Albatta. Ikkita sababga ko'ra kreditni tavsiya qilmayman. Birinchi sababi halol harom. Bu riba. Ya'ni shu nuqtai nazardan men bekitmayman. Biz boshlaganimizda bank kreditidan foydalanganmiz. Uni ilmini bilmaganmiz. Men bizga hurmat qiladigan balkim insonlar buni qil, buni qilma. Ya'ni deyilgan holat bo'lmagan, ya'ni shu nuqtai nazardan menimcha qilmagan ma'qul. Bu birinchisi. Ikkinchisi tajribasi yo'qligi uchun kredit olish tavsiya qilmayman. Ya'ni kreditni bank o'zini o'zi berib qo'ymaydi. Nima?
biznes garovga qo'yasiz dedi. Biznes planingiz ham mayli, garovga nimani qo'yasan dedi. Uyingizmi, joyingizmi, mashinangizmi? Ona yana farasam qildi. Bo'ldi, menga halol harom qiziqmas, men bari boshlashim kerak dedi. Faras qining oldi. Bank qachon sizga kredit beradi? Agar sizni loyihangiz o'xshashiga ko'zi yetsa, ya'ni siz bankka sizni zalogingiz ham kerak emas o'z aslida. Ularga bosh og'riq. Ularga qaytarilmagan kredit, faras qiling, siz 100 million kredit oldingiz, siz qaytara olmasangiz, yana u Centrobankga kamida yana 100 millionga javob berish kerak ekan. Ham butdan yeydi, ham moliya markaziy bankda nimadir talabi bor. Ikkinchi tomoni. Siz faras qiling 100 million kredit olishingiz uchun 200 millionlik bahodagi mulkingiz bo'lish kerak. Balkam 200 million. Ya'ni nimadir uyingiz bor, baholatdingiz. Bank bugun hali xolischa baholash kampaniyalari bor, baholaydi. Aytaylik 2 xonali uyingiz bor Toshkentda. 2 xonali uy bahosi siz turgan joyda aytaylik boring 20 ming dollarlik uy. 20 ming dollaringiz bugun kunda 200 million so'm baho deylik. U ham odamlar propiskada bo'lish kerak bo'lmagan uy bo'ladi. Ya'ni iloji bo'lsa, chunki ertaga muammo chiqadi, uni olmaydi banklar gaplar. Aytaylik, noturar binoingiz bor, shu 200 million so'mga teng. 200 million so'mlik binoingiz bo'lsa, bank aytadiki, men buni garovga olishim uchun men buni 200 million emas, 0.8 koeffitsiyentda 160 million deb qabul qilaman deydi buni. Riskini kamaytiradi. Va 160 millionni yana 0.8 koeffitsiyentida pul bera olaman deydi. Ya'ni 208 160 160 yana 08 100 100 milliondan sal oshiqroq pul bera olaman deydi. Siz qachon olishingiz kerak? Qachonki loyihangiz va ishonsangiz. 100da 100. Ha, ya'ni qilib yurgan ishingiz boshqa. Ya'ni shu ma'noda bu katta risk. Qilib yurmagan, hali biznesga umuman kirmagan inson hayotda kredit olmaydi. O'zi umuman kredit olmaydi. Mayli, o'sha ingliz tilida endi biznesni boshlayotganlarda nima deydi? 3ta F bor deydi. 3ta F qonuni desak, ya'ni family, friends, fools. Family bu oila a'zolaringiz. Nimadir biznesni boshlaysiz. Adiz, akiz, kimdir 1000 dollar, 5000 dollar rozi bo'ladi. Mabodo kelmasa ham rozi bo'ladigan holat bo'ladi. Men o'zim o'g'lim bir ikkita g'oyalarni boshlaganda katta bo'lmagan 500 dollar, 1000 dollargacha bo'lgan summani berganman. Qaytmasa ham roziman shu tajriba olgani hisob degan holat bo'ladi. Yoki vaqtida rahmatli dadam men bir ishni boshlaganimda 2000 dollar pul bergan edi. Qaytmagan, qaytara olmaganimda ham rozi bo'lardi-da, kelib bo'lmaydi-da. Bo'pti deylar. Bu birinchisi oila a'zolari. Ota-onami, aka-ukalami, ja bo'lmagan tog'a amakilaringiz berdi. Ikkinchisi friends. Ya'ni do'stlar. Mani jiyanim bor, Maqsad degan jiyanim bilasiz. Printus, hozir mana yaxshi trenajyor zalida ochgan. U kichkinaligida yaxshi maktabda o'qigan. Yaxshi maktab deganda xususiy maktablar bo'lmasdi, Orom degan maktab bo'lardi. O'tdi. Mahallani bolalardan tashqari maktab zo'r bo'lganligi uchun o'ziga to'q insonlar bolasini o'sha yerga olib borardi. Xuddi hozir xususiy o'tdi yaxshi o'ziga to'q insonlarni farzandi bilan o'qigan. O'zi bo'lmasam otasiz yetim katta bo'lgan. Bizani shogirdimiz bo'lib maktabga kirishiga oddiy maktab olmaganiga men direktordan iltimos qilsam, keling mayli Husan aka hurmatingiz bilan olgan. Qaysidir payt o'zimizda shogird bo'lishdan qat'iy shogird bo'lishdan tashqari do'stlari bilan sinfdoshlar bilan katta bo'lgandan keyin u sinfdoshlarning ota-onasi o'sha xuddi men o'g'limga pul bergandek, o'g'liga pul bera oladigan moddiy imkoniyati bo'ladi, 1000 dollarmi, 2000 dollar. Bu o'rtog'i biladiki, Maqsad bilan ishlasa, antti Maqsad o'zining harakati bilan nimanidir olib sotib 100 dollar, 200 dollar qilishi biladi. U aytadiki, "Ke, birga qilaylik" deydi. "Men 1000 dollar, 2000 dollar adam bergan pul bor, shuni sen bilan birga qilaylik, 200 dollar emas, 400 dollar topaylik. Foydani sherik qilaylik" desa bo'ldi deydi. Ya'ni do'stingiz sizga ishonsa, siz 100 dollar, 200 dollar qila olishingizni 500 dollar, 1000 dollar foyda qila olishingiz tajribangiz bilsa, yoki jib bo'lmasa ishonsa, siz bilan u pul tikadi, birga sherik bo'lib ishlaysizlar. Topdinglar, ikkita og'ayni rozi bo'ldinglar, friends. Uchinchisi fools deydi. Fools degani bu jinnilar degani, ahmoqlar degani. Ya'ni sizga kim pul beradi? Boshqa qarindoshingiz bo'lmasa, do'stingiz bo'lmasa pul beradigan ahmoq odam sizga pul berishi kerak, ya'ni ishonish kerak.
ahmoq bu do'stingiz emas, ota-onangiz emas sizga ishonadigan va rozi bo'ladigan. Ya'ni g'oya shu darajada zo'r bo'lishi kerakki, men gapiga roziman deya oladigan darajada ishontira olish kerak. U ahmoqlar o'zidan o'zi ahmoq bo'lmaydi. U ham xuddi hali do'stlaringizga o'xshab, nimani qoyillatganingizni bilish xohlaydi. Natija va ishonch muhim bo'ldi. Ya'ni sizni shu bugungacha qilgan nimadir natijangiz gapirish kerak. Hech bo'lmaganda 100 dollar topishni bilgan bo'lishingiz kerak, 100 dollar, 200 dollar topishni bilishingiz kerak. Sizni ko'rib, bilib, ya'ni ishontira olsangiz g'oyangizga, natijangiz va sizga bo'lgan, ya'ni insonlar psixolog bo'ladi-yu, na qarab, bu bolaga ishonsa bo'lar ekan, ya'ni intuitiv darajada ishonsa bo'ladi. Uchinchisi, agar shunaqa insonlarni top olsangiz, ishontira olsangiz yaxshi. Lekin topib ishontira olishingiz uchun o'sha nimalar muhim. Tajribangiz, ya'ni farqi yo'q, 100 ming, 1000 ming necha pul topa oladigan tajribangiz va o'shalarga bo'ladigan puliga xiyonat qilmasligingiz, halolligingiz, nimangiz gapirish kerak, bu uchinchisi. Uni topa olmasangiz, demak o'sha uchinchisiga harakat qilish kerak hozirgi yoshlarimiz. Ya'ni 100 dollar topa olish qobiliyatini rivojlantiring. Birdaniga katta pulga intilish kerak emas. Ikkinchisi, halollikka rioya qilish kerak, ya'ni o'shani so'zingiz ustidan javob bera oladigan, boshqa qila oladigan. Bugun bir shogirdlarimiz ko'pda bizda, faktorda juda ko'p shogirdlarimiz bor. Siz shogirdimiz bor. Yaxshi bola. Videoni zo'r qiladi. Infaktori bugungi kunda eng nomeradagi videosini ta'sir qilgan. Bir narsani boshlagan, bir YouTube, Instagram bir narsa qilyapti-da, so'ngra bir narsani boshladim. 1000 dollar, 2000 dollar bu narsaga yetdim, yana menga investor kerak. U tez xohlaydi, men aytdim, bo'pti, nima qilasan? Keyin mana video qilishni o'rgataman, sotaman, necha puldan? 200 dollardan 300. Bo'ldi, 10 ta odamga sot 200 dollardan, o'sha aytayotgan 10 ta odamga 2000 dollar pul bor. Yo, menga bering, men qilsam foyda beraman. Sen shoshilyapsan, deyman. O'zim bizga kelganda ham ayoli shoshiladi-da. Sen shoshilmasdan yonimizga yursang, sen 2000 dollardan ko'proq pul ishlardim sizning yonimizda. Ya'ni yo'q bo'lmaganda 2000 dollardan oshiqroq qadriyatli narsani olardim. Men bir yil oldin muallifga ketadigan paytimizda mana shu bolani olib borsam kerak, keyingisiga derdim. Sekin arqonni kattaroq qo'yib, shogirdlarni sinaymizda. Qani kim issig'iga, sovug'igacha deydi. O'zim shogirdlarni stipendiya deymiz, oylik ham demayman, bir katta emas. Da qarab yuraymiz. Shu bolani olib ketsam kerak dedim. Bu shoshilib bu qiladi. Uni o'rniga boshqa shogirdlar, har birtasiga 2,5 ming dollardan pul sarflab, muallif orollarga aylantirib keldik. 3tasini, 4tasini aylantirib keldik. Ya'ni bu aylanib undan shuncha pulni yo topdi, balkim topgandir, topmagandir, lekin hovliqi tez qilaman deydi-da, da ko'raman xatolarini, da qilaman, nima qiladi. Va'da qilib vaqtida bajara olmay qoladi keyin. Ertaga meni o'zimga ma'mun qilib berdim, ertaga tashlayman deydi. Bunaqa ertadan bir 10 tasi o'tib ketadi, o'sha bo'ladi. Kimgadir tavsiya qilaman, men seni tavsiya qila olmayman. Sen menga va'da qilib vaqtida qilmasang, boshqalarga va'da qilganingda u meni pulim bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Vaqtida bajarmasang, reputatsiya qiyin, muhimroq deyman. Ya'ni yaxshi bola ish yaxshi, lekin tez bo'lishni xohlaydi. Yo, men ishchi bo'lishni xohlamayman, men biznes egasi bo'lishni xohlayman deydi. Sen ishchi bo'lmagin, sen shu yerdan ishchi xonarini Hasan akam, Husan akam qanaqa qilyaptilarki, insonlar shu yerga barakali pulini olib kelib topshiryapti. Shuncha insonlar kelyaptini bilimini olgin. Men bu yerda oylik ishlayapman deb qaramagin, men bu yerdan tajriba o'rganyapman, boshqa o'rganyapman deb qaragan, deyman. Ya'ni ko'p yoshlarimizda shu muammo bor. Tez xohlaydi. Tez bo'lmaydi hech narsa. Hatto infaktor ham 2017-yilda boshlaganmiz, 3 yil bir sim pul kelmadi. Hasan aka, Husan aka cho'nchagidan mana shunaqa tasvirga olishlarni qildik, YouTube'ga qo'ydik, boshqa. O'tgan yil Allohning barakasi, infaktor ijtimoiy loyiha bo'lsa ham 1 milliard pul topdi. 1 milliard yaxshi pul. 1 milliardga mana shu yerdagi texnikasini olib berdik, shu joylarni remontini qildik. 2 milliard pul sarfladik. Yonimizda yana qo'shimcha sarfladik, lekin loyiha o'zini pulini topdi. Yonimizda yurgan bolalar Hasan akam mani o'rnimda bo'lsalar nima qilardilar deydigan ilmni topa oladi. Husan akam mana bu yerda qanaqa yondashardilar deydigan ilmni amaliyotda ko'rish imkoniyati bo'ladi. O'shaning uchun xulosa qilib aytadigan bo'lsak, hatto mani o'g'lim mana hozir Angliyada o'qiydi. Greenwich universitet 3-chi kursda o'qiydi. Hozir onlayn Toshkentda turib o'qiyapti. O'tgan yil turib bitta biznes qilmoqchiman deb bir loyiha aytdim. Biznes qilishga ulgurasan bolam. 25 yoshgacha biznes boshlashni o'ylamagin. Ko'pchilikka aytadigan zo'r tavsiyam, faraz qiling 100 ming dollar pulingiz bor hozir. Xo'p, shu yoshlarga ham, sizga ham yoki 1 million dollar pulingiz bor. Nima biznes qilardim? Mana hozir 100 ming dollar bo'sh pulingiz bo'lsa, ertaga nima biznes qilardingiz? Bilmayman.
mana o'shani toping deyman. 100 ming mana qol faras qiling, Xudo berdi. Portalga yozdingiz, prezident berdi yoki Xudodan so'radingiz, ol qo'limni berdi, nimanidir kimnidir sabab qil. Nima biznes qilardingiz? Bilmayman. Ana shu ana shuni nimani qilardimmi topinglar deyman. Ana endi o'sha pul yo'g'ida shunaqa biznesga borib, bepulga bo'lsa ham ishlaylar deyman. O'zi xohlagan biznes. Ha, mana faras qiling, siz hozir 100 ming dollar pulingiz bo'lsa, balki mana shu zo'r studiyani ochardingiz. Yoki bilmayman, pizzeriya ochardingiz, yoki kiyim do'kon ochardingiz. Pulingiz bo'lsa. Orzuyingizdagi biznesingiz, men bo'ldi, men oylikka ishlamayman. Demak, o'sha pul borligiga yo'qligida o'shanaqa biznesga borib, bepulga bo'lsa ham ishlaydilar deyman. Mana shu yurgan bolalar pul uchun ishlamaydi-da, faktorda. Kechasi kunduz bilasiz, mana bitta xizmat qilishadi. Buni shu narsaga qoidaga rioya qil. Bir kun kelib, men ishonchim komil bilan, uning ichidan kamida 10 tasi zo'r shogirdlar chiqadi. Chunki mana o'sha men aytgan jiyanim bilasiz, Maqsad degan. Otadan yetim bo'lgan, 14 yoshida yetim bo'lgan. Hozir uni barakasi bizdan yaxshi daromad topadi. Uni qilayotgan ishi bizdan ko'ra barakali ishlar. Nimaga? Maktab zo'r ko'rgan. Bizani xatolarini ko'rgan. Bizani maslahatlarini olgan, yaxshi tomonlarimiz olgan. Bizani xatomizni ham ko'rish zo'r maktabda. Biz ham rasa ko'p vaqt xato qilganmiz, ko'p pul yo'qotganmiz. To'g'ri, noto'g'ri ishlar biznesda bo'ladi. Buni katta pul tikmasdan shu narsani har kun yonida yurib, yo bilib, yo bilmasdan programmasida kiradi. Ya'ni shu bizani hozir 20 million aholimiz yoshlar bu. 34 millionni 60% yoshlarda. Maktabmi, litsey, institutmi nimadir qilsamikin deydi. Demak, nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, pulim ko'p bo'lganda nima ish qilardim deish kerak. O'shanaqa sohaga borib yo 2 million bersangiz, yo 3 million bersangiz, 5 million bersangiz ishlayman emas. Bepulga bo'lsa ham, supurib bo'lsa ham ishlaymanga borish kerak. Institutga kontraktga pul to'laydi-yu. Nomiga diplom uchun 4 yil 5 yil borib, umrini ketkazadi. Nomiga boradi. Diplom uchun, institutga o'qish kerak emas, ilmi uchun o'qish kerak. Kontrakt to'laydi vaqt bilan, boshqa bilan. Undan ko'ra shunaqa joyga kirsin. Aka, men bepulga ishlayman deb bir oy, ikki oy, uch oy yursa, men o'zim xijolat bo'lganimda shu bolalar bepul yurmasin, hech bo'lmasa 1 million so'mdan oylik beringlar deyman. Bo'lib kela bu oylik emas, stipendiya bu sizlarga. Ham ish ko'rgan bo'lsalar deyman, ham stipendiya olaman deb qaranglar deyman. Mas'uliyatni his qilish uchun. Kimgadir mabodo kamlik qilsa, men roziman, bexijolat sizlar ketaveringlar. Chunki bu yerda maktabini olgan shogirdlarga diktas keldi qilsaniga men 2 million pul berardim. Shuningga menga 500 dollar bilan sherikchilik taklif qilishyapti. Ham maslahatingiz, ham duoingiz kerak. Yo, omadingni bersin, duo qilaman, bor olgin deyman. Faqat bitta narsani aytganman, faqat ko'kchoy damlashi bilaman. Sen, ya'ni o'quv markazi. Ya'ni shu bola kelsa, hozir Husan akaning maktabini olibdi, bu o'quv markazini infaktor qilib berar ekan degan kutmasin. 500 dollar va sherikchilik bergan odam sandan to'ygacha o'xshagan holat bo'ladi. To'ygacha kelinniki borib, haligi hamma chiroyli gap yo'q, o'zimizni qizimizga qaraymiz, boshqa qilamiz, qo'lini bir narsa qilmaymiz, bu deydi. To'y bo'lgandan keyin davay dedi-ku. Ertalabdan. Ha, ya'ni davay dedi. Sen o'sha kelinsan, sen u to'ygacha bo'lgan holat emas. Shogirdlarimga aytamanki, senga 500 dollar bergan odam ahmoq emas deyman. Sendan davay dedi. Men senga 500 beryapman. Bu men seni erkalab, otangni uyda g'ahli qizingizni erkalab, kamiga ham, ko'miga ham issiq ko'zingiz yumasi. Bu tibza qilamiz. Sen to'y bo'lishdan oldin aytgan, aybim bor. Men faqat ko'k choy damlashib bilaman dedi-ku anekdotda. Men faqat ko'k choy deyman, men faqat SMM bilaman. Siz agar Hasan akamni zo'r muomalalarni kutayotgan bo'lsangiz, Husan akamni moliyani boshqarishlarini, kadrlarni boshqarishlarini yoki mana operatorning ishini, palonchi montajyorning ishini, palonchi SMMchining ishini hammasini kutayotgan bo'lsangiz, men unaqa valshebnik emasman deb aytib qo'ygan. Agar shunga rozi bo'lsangiz, boraman degan. Bayt istixora qiling, qalbingizga qaragan ota-onangizdan bizdan mana. Keyin bir kun, keyin bir hafta o'tgandan keyin to'g'ri aytibsiz. Xo'p desangiz, shu shogirdlikni davom ettiring dedi. Demak, men xursand bo'laman bizdan ketgan shogirdlar bizdan zo'r bo'lsa. Chunki bu maktab zo'r maktab. Bu yurgan paytda bilinmaydi, lekin bir kun kelib, qaysidir joyda qilsa, bu qozonda bori cho'michga chiqib qoladi-da. Savolga javob berib qo'yadi o'zi bilmagan holda, chunki bazaga joylanib qolaveradi. O'shaning uchun haligi savolimizga javob, pulingiz ko'p bo'lsa, yoki bir kun kelib bozorda shunaqa sizga taklif qiladigan inson bo'lsa, xohlasangizlar, institutga ham 4 yil umringizni ketkazasiz, kontrakt to'lab. Bepulga borib qattandir o'rganinglar. Pitseriya qilmoqchi bo'lsangiz, bepulga pitseriyaga shogirdga tushing, bepulga emas, 800 ming 1 million oylik ham beradi. Xamir qanaqa qilishni o'rganasiz, xodimni qanaqa boshqaryapti, nalogni qanaqa boshqaryapti, oyligini qanaqa beradi, arendasini qanaqa ichidan o'rganing.
siz qaytik hamma narsasini xuddi bir g'oyasini o'g'irlash ma'nosida o'rgansangiz, "Ey ukam, sen menga kerakasan" deb o'zi rahbar qilib qo'yadi. O'zi sherigi ham qo'yadi. Bizani oilaviy bizneslarda sherik qilgan xodimlarimiz bor. Sen boshqaruv masalamiz xuddi biznesga, "Ey, sen o'sha ochadigan nimani pitsera men o'zim ochib beraman, sen sherik bo'lgin" deydi. Pul tikmasdan agar qo'lingizdan keladigan tajriba amaliyot bo'lsa, o'zi sherigi ham qo'yadi. Agar halol bo'lsangiz, xiyonat qilmasangiz, amaliyotda bir narsa o'zingiz ochmoqchi bo'lgandek yondashib ishlasangiz. Ya'ni mana shu maslahatni o'zini etsak bugun ko'rsatimiz o'zi kifoya. Mana shu 10 tami, 100 tami qanchadir yoshlarimiz shuni ko'rib, zo'r gap bo'ldi deb ertaga o'zi yaxshi ko'rgan korxonaga borib, "Ey, 2 million bersiz ishlayman, bo'lmasam ishlamayman" emas. Berganingizga roziman. Yana mehnatimdan rozi bo'lsangiz, ko'paytirib berish, sizning himmatingiz deb kirsin. Bu odam qadrlamasa boshqa odam qadrlab o'zi olib ketadi yaxshi qadr. Albatta. Hozirgi O'zbekistondagi mavjud bo'lgan biznes vakillarining xatosi nima dedi bo'ylaysiz Husayn aka? Hozirgi kechagi kunimizda faoliyat olib borayotganlar. Endi ko'pchiligini bilamiz, masalan, katta kompaniyalar, endi katta insonlarga tegishli. Ularda ham xato bo'ladi, lekin ularda komanda juda ham kuchli. Nima desa bo'ladi, dunyo miqyosidagi jamoani yig'ib olishgan. Lekin shunaqa bizneslar ham borki, ular O'zbekiston miqyosida. Dunyo miqyosini ko'rmagan ular. Yoki ularning rahbarlari. Men siz uchun bu yerda endi 3 ta narsa bor-da, ya'ni biznesda endi boshlayotgan yoshlar. Ularning muammosi boshqa. Boshlab biznesni sal oyoqqa turib, baraka ko'rdi, chet eldan hali Rossiya, boshqa o'yinchilar kirmagan. 25 yil parnik holatda o'sdi bizani tadbirkorlar. Ikkinchisi bor. Uchinchisi endi moliyaviy imkoniyati ham, boshqasi ham, qarichi ham ko'plar bor. Ular boring yana sanoqli deylik, unga yopishmaylik. Asosiy pastdagi 2 ta narsa muhim. Endi biznesga kirmoqchilar, hali yetgan narsa tajriba va moddiy tomoni yo'q. Unga javob bergan bo'ldik, o'sha javob o'zidan bir tahlil, tafakkur qilishsin. Ikkinchisi biznesni boshladi. Nasıl keldi? Yo o'sishda muammo, yo tushib ketish ehtimoli bor. Sal raqobat paydo bo'lib qoldi-da hozir. Bu muammo bo'lsa, asosiy muammoning tagida bilim yotibdi. Oldin pulli kuchi bilan shunaqa joyi remont qilsangiz, klient kelgandir. Oldin pulli kuchi bilan bitta stanok qo'ysangiz, klient kelgandir. Hozir sizda bor pul boshqa insonda ham bor. Pulli kuchi bilan xohlagan narsangizni qila olmaysiz. Oldin nima kerak ekan biznes bilan boshqarishda, pulli kuchi bilan bitta chet elga chiqib, shu gilamni olib kelsangiz ham o'chirib bo'lgan, mana gulni qo'ysangiz ham, so'dingiz zo'r bo'lgan, mana kreslo olib kelsangiz ham zo'r bo'lgan. Hozir kreslochi ham ko'p, gulchi ham ko'p, gilamchi ham ko'p. Qattiq pul topish imkoniyatini bilsa, mana buni ham qilaylik deydigan moddiy imkoniyati borlar borgan sari ko'paysa ko'payadi, kamaymaydi. Bu yog'iga endi ilm kerak. Ilm muammo shundaki, ko'pchilik tadbirkorlarimiz rus tilini, ingliz tilini bilmaydi. Faqat o'zbek tilida gaplashadi. O'zbek tilida ilm juda kam. Biz ilmni ingliz tilida o'rganganmiz. Ingliz tilidagi YouTube'dagi zo'r videolarni ko'rib, tushunib olish imkoniyatimiz bor. Juda bo'lmaganda Rossiyani, Ukrainani, Qozog'istonni bilmayman, yaxshi spikerlarni bilimini rus tilida eshitish imkoniyatimiz bor. Tilni hech bo'lmaganda 3 ta tilni bilishsin: o'zbek, rus, ingliz tili. Juda bo'lmaganda rus tilini bilishsin. Bizdagi muammo hatto Infactor kanaliga rus tilida bir xil shunga o'xshagan davradagi suhbatlarni nimalar qo'yish, nimaga O'zbekistonda rus tilida qo'yasizlar, tilga munosabat qani deydigan bir kalta fahmlik bor-da. "O'l odam, sen rus tilini o'rgan, aqllilik qilgandan ko'ra" deydigan inson yo'q-da. Rus tilini, ingliz tilini bilish bu bo'ldi, gapiyo, sen patriot ekansan. Lekin o'zing uchun, jamiyat uchun zo'r bo'lmoqchi bo'lsang, ilm kerak. O'zbek tilida ilm kam-ku. Dunyoni 100 ta ilmi bo'lsa, ingliz tili bilan rus tilining orasi 1:100 ekan ilmi ko'pligi. Ya'ni shu darajada ingliz tilida ko'p ekan, bir endi o'zbek bilan rus tilining nimasini proporsiyasi olsangiz 100:1 emas. Ana endi bu degani nima degani? O'zbek tilini ingliz tiliga bo'lgan bilim 10:1 emas. Butun dunyodagi bilim 10:1 emas. O'shancha muammo shu. Bilimga bo'lgan do'stlik qancha til kam bilgan insonda bilimga bo'lgan do'stlik kam. Nimaga hozirgi yoshlar kechagi zo'r biznesmenlarni tez kichkina pul bilan biznesini ulushini olyapti. Aql mehnati, ingliz tilini, rus tilini bilgani, internetdan istalgan bilimni olib, faqat zavod bo'lish shart emas, hozir ijtimoiy tarmoq orqali bilib ham savdoda biznesda asosiy daromad. Demak, uni ilmini ingliz tilida, rus tilida ololsangiz,
raqobatchilaringizdan bir birini oldim bo'lsangiz 100 barobar ko'proq daromad topish imkoniyatlari bor. Nimanidir bilish hisobiga. Shuning uchun bu muammoni biz Hasan aka bilan ko'rardik, sezardik. Chunki 94-98-yilda biznes boshqaruv fakultetini bitirgan bo'lsak, o'shandan beri haligacha har safar 40dan oshiq davlatlarga bordik. O'tdan borib nimadir bilim olamiz, Yaponiyadan, Amerikadan, Yevropadan treninglarga boramiz, pullik, bepul. Shoshma, shu mana hayotimga bitta bo'lsa ham, yo hayotimga, yo biznesimga foydali ilm olsam men roziman der deymizda vaqtimiz ketganiga. Keyin bizlarni ko'p universitetlarga taklif qilishardi. Mana viloyatlarga ko'p taklif qilishardi. Borganda endi amaliyotdan dars beraylik, mayli biz teoriyasini beryapmiz-ku, O'zbekiston sharoiti baribir kitobdagi emas-ku deyshardi. Borganda haqiqatan ham bizga mana bu ishlagan, mana bu ishlamagan, mana buni o'ylaganmiz ishlaydi, mana bu o'ylamay ishlamaydi. Bu narsani aytib bersak, keyin tushundikki, hatto Inha universitetida nimadir trening qilgani bordi, ya'ni master class, mana shu tajriba bo'lish prezentatsiyalarimiz rus tilida edi. Ko'pincha o'zbek tilida yo'q edi, infaktorgacha bunaqa bir platformalarning o'zi yo'q edi biznes bo'yicha. Prezentatsiyalarimiz ko'p joyga borsak rus tilida anons berilardi, rus tilida e'lon qilinardi, auditoriya yig'ilardi. 100% auditoriyadan 90% o'zbeklar, 10% rus tilidagi insonlar o'tirsa, rus tilida e'lon qilinardi. Biz aytardik, bu baraka topkurlar. Shuni o'zbek tilida qilaylik, bu o'tirgan o'zbek o'zining komfortini his qiladi, savol javob qulayroq bo'ladi. Mayli 10 ta o'tirgan, masalan 100 ta odamdan 10 ta rusiy zabonlar internetdan u bilimni olib oladi dedik. Qilishmasdi. Inhada o'sha qaysidir treningni qilsak, bolalar aytdiki, Hasan aka, Husan aka, iltimos bo'lsa, ingliz tilida yo o'zbek tilida beringlar shu bilimni dedi. Nima unaqa deyapsiz, biz rus tilini bilmaymiz dedi. Viloyatlarda rus tilini bilmas ekan, katta aholi bilmas ekan. Viloyatdan kelgan, ya'ni Inha universitet ko'p yarim zal necha kishi bilmaydi desa, yarim zaldan oshiq bolalar biz rus tilini bilmaymiz dedi. Yo ingliz tilida bering marhamat. Xursand bo'ldik hech bo'lmasam ingliz tilini bilishini. Lekin rus tilini bilmasligi ikkita masala. Bittasi shuni bera oladigan yaxshi ustozlar yo'q o'sha yerda. Mayli agar ustozlar yo'q bo'lsa bu yaxshi bahona. Ikkinchisi ustozlar bo'lsa ham rus tiliga bo'lgan mensimaslik holatini men o'zim guvoh bo'lganman. 93-yil Toshkentdagi 220 maktabga o'tganimizda biz rus tilini yaxshi bilardik. Bo'ldimiz, mustaqil bo'ldik, bizga rus tili kerak emas deb mensimasdi shu bola. Bu o'rganinglar, nima kerak emas? Bo'ldi, O'zbekistonga rus tili kerak emas deyshardi. Ana endi biz keyin 98-yil biznes boshlaganimizda ko'rdik, shu rus tilini mensimagan bolalar ko'pi rus tilini bilganlardan ko'ra qiladigan natijasiga, ishiga, ilmiga va oyligiga ta'siri bo'lardi. Ya'ni xohlagan joyda hozir baribir til bu borasida savol bordi. Qaysi tilni bilasiz deb. Til masxif, ya'ni bo'lish kerak. O'ldim deganda rus tilini bil, chunki ko'proq ilm rus tilidadi. O'zbek tilida nima bor? Biz bo'yicha bir yaxshi kitob bormi? Men bilmayman. Endi 10 ta, 20 ta, 30 ta tarjima. Nari borsa 50 ta kitob tarjima bo'lgandir. Minglab kitob bor rus tilida, 100 minglab kitob bor ingliz tilida. Minglab videolar bor rus tilida, 100 minglab videolar bor ingliz tilida. Ya'ni muammo shu yerda. Biz o'shaning uchun shu muammo borligini bilib, Hasan aka, demak, M faktorni o'zbek auditoriya uchun ilm berishga sababchi bir davra yaratilik, platforma yaratilik deydigan niyatda boshladik. Mana shu yerga kelgan hamma spikerlarimiz o'sha ingliz tilida yoki rus tilida qattandir olgan shu ilmni, o'zini biznesiga amaliyotga qo'llagan, ish berganini ham va ish bermaganini ham yetib beradigan bir treninglar tashkil qilamiz. Ya'ni bizda chiroyli gapni gapiradigan, haligi to'rtta kitob olib aqllilik qiladigan insonlar emas. Amaliyotda noldan bir narsani boshlab bir narsaga erishgan insonlarni chaqiraylik M faktorga. Intervyularga yoki mana bu yig'iladigan o'zini shaxsiy tajribasidan kelib chiqqan holda spikerlar bu yerda suhbat olib borishadi. Va shuning uchun ehtiyoj katta. Shuning uchun auditoriyani o'sish katta. Masalan, bilasiz, bir kunlik treninglarimiz 1 million so'm turadi. Zallarimizda Alloh baraka bersin, to'la bo'ladi. Spikerga ham bog'liq, albatta, spikerga mavzuga bog'liq, lekin to'la bo'ladi. Chunki o'zbek tilida shuni oddiy qilib tushuntirib berish oddiy narsa-ku deyman. Sizga oddiy, bizga oddiy emas deyishadi. Yoki keladigan insonlar oddiy narsa-ku desak, bilgan insonga oddiy ekanda, bilmagan insonga oddiy emas ekanda. Albatta. Demak, shunga ehtiyoj. Demak, muammo degan savolingizga
tilni bilmaslik ve ilim o'z ustidan ishlamaslik. O'z ustidan ishlamagan odam qolib ketadi. Bir paytlar pulni kuchi bilan zo'r bo'lgan narsa, bugungi kunda pul emas, ilmni kuchi bilan o'tib ketishi mumkin yoshlar. Albatta. Endi shaxsiy savol beraman Husan aka. 1 million so'm pul bilan hozir kechki kunda qanday biznes boshlash mumkin? Aynan sizga berilganda mana Husan aka sizga 1 million so'm pul. Umumiy deylik, faraz qilaylik, xudo saqlasin, hech narsa yo'q. İkkalamiz va 1 million so'm pul. Xo'p. Ben 1 million so'm pulsiz ham topa olaman, pulni? Ha, yo'q. Qani pulsiz pul topishni o'rgatingchi bo'lmasa bizga. Ijtimoiy tarmoqlarni ishlatishingizga pul kerakmi? Kerak. Megabaytga kerak. Megabaytga kerak bo'ldi. O'sha megabaytga ishlating. Telefonga. Bo'ldi, megabaytga ishlating. Telefoningiz ham bor deylik. Mana hammaning telefoni bor. Yo'q, yo'qlar ham bordi. Mayli, borlarini o'zini muammosini hal qilaylik. Xo'p. Mani holatimda mani tajribamni aytib bersam ham bepulga aytib bera oladi. Ya'ni auditoriya bor ekan, shunga pul to'lashga rozi bo'lgan auditoriya bor ekan. Endi faktorda ommaga 140 3000 mi, 1000 auditoriya bo'lsa, 140 mingdasi pul to'lashga hozircha imkoniyati yo'q insonlar tasavvur qilamiz. Alloh rozi bo'lsin, biz bepulga beramiz. Ish ustida 3000 ta inson borki, pul to'lab kelishga ham rozi bo'lgan insonlar bor-da. O'sha bepul bilimni qo'yaveramiz. Farqi xud bunaqa mana professional to'rtta kamerangiz bo'lmasa ham, chunki eng faktori telefonda bo'lsa ham boshlaylik deydi. Bugungi kunda mendan ko'ra yoshlar yaxshi Instagram va TikTokni zo'r boshladi. Biz faqat Facebookda qolib ketdik Hasan aka bilan dedik. Endi Instagramni o'rganyapman. O'shanda ham shogirdlarim bizdan tezroq qiladi. Yoshlar Instagramni zo'rroq eplaydi, TikTokni zo'rroq eplaydi. Agar hozirgi o'sha yoshlar qo'lida 1 million so'm puli bor yoshlar, agar auditoriya bilan ishlashi bilsa, kecha Andijondami, Farg'onadami gapirsam bitta bola 1 million ta auditoriyam bor deyapti TikTok. Voy 1 million ta auditoriyasi bor bolalarni bilsa-chi, Любой бизнесмен айтады, "Көй жаным, бер келин, бер келин" дейді. "Сіз зор бала екенсіз, бұдан ішлейлік" дейді. У TikTok-ке ішлетіш үшін, яки Instagram-ға 1 миллион қылыш үшін, менімше жақсы пул билан зор қылмаған да, у топқан аудиторияға нима қызығлығына. Аудиторияның көңілін тапып, мынақа бір нәрселер билан телефонда болса ham бір нәрсені қылған да. Албатта. Яғни нима демоқшымын? Болды, келешек бәрібір хохласақ, хохламасақ, ijtimoiy tarmoqlardan кечіп болмайды ва кечіш ham керек емес. Yo'q, bizani ma'naviyatga to'g'ri kelmaydi, boshqa ma'naviyat to'g'ri kelmaydigan narsani ko'rmanglar. Rahmatli Fozil Qorakam aytadilar. Voy, video kaseta yomon, unda fahsh narsadan ko'radi. Bu mayg'ar odamga bog'liq. Kimdir amr ma'ruf ko'radi, kimdir fahsh ko'radi. Bu vosita bu. TikTok ham, Instagram ham insonga bog'liq. Kimdir fahsh narsani ko'radi, kimdir amr ma'ruf ko'radi. O'shaning uchun buni bo'lmaydi, bizani ma'naviyatga to'g'ri kelmaydi deydigan insonlar kechagi fikrlovchi insonlar. Yaxshi amr ma'rifi ham TikTokga qo'ysiz, millionta prosmotr bo'ladi. Yaxshi ilmni ham qo'ysiz. Ya'ni yoshlarga kichkina pul bilan pulingiz yo'q bo'lsa, ijtimoiy tarmoqqa potrebiteli, iste'molchisi emas, ishlata olib, auditoriya bilan ishlashishni biluvchi inson bo'linglar. Nimani qilsa 10 mingta emas, 100 mingta odam ko'rishini, ilmini o'rganinglar. Nimani qilsa ko'proq odam. Har bir tadbirkorga molini sota ola oladigan yoshlar kerak. Agar sizning auditoriyangiz zo'r bo'lib, mana infaktordagi qaysidir tadbirimga qo'shimcha 10 ta joy sota olsangiz ham, shuning uchun menda taklif bor. Qaysidir treningingizga 200 ta odam shunda ham zo'r kelyapti, lekin qaysidir treningingizga 200 kishilik zalingizga 50 ta odam kelyapti. Keling, hamkorlik qilaylik. Men orqali kelgan nimaga menga qanchadir 10% gonorar berasiz desa, berarmi deysa, yurardim. Ya'ni men 10 ta joydan 10 millionga joy sotishga sababchi bo'lsa, 1 million berasizmi desa, beraman. 1 million hech narsa qilmasdan agar auditoriyasi bo'lsa, reklamasini qo'joylaydi. Ya'ni u bila olsa-ki, men shunday qilaman, mana auditoriyam orqali sizga kamida 10 ta odam keladi. Mana auditoriyam orqali kamida mana shuncha mahsulotingiz sotiladi desa, hamkorlikka yurish ehtimoli bo'lgan tadbirkorlar ashuncha anjonchasi aytgan. Ashuncha. Ya'ni shuni bilishsin yoshlar. Unga katta pul kerak emas. Sizlarga arendaga joy ham kerak emas. Sizlar soliq ham to'lamasangiz bo'ladi hozir. Davlat jasrani shiritgan solig'ingizga ham qarab qolgan yo'q. Bolalar hozir siyosat shunaqa. Shular o'zini o'zi eplasin, o'zini o'zi shu 100 dollarmi, 500 dollarmi pulini topsa ham ko'z yumadi.
lekin mana qilib bitta do'kon ochaman, aptek ochaman desiz, siz ham keladi, boshqasi ham keladi, boshqasi ham nalogi ham keladi, arenda ham to'laysiz, hali nolga chiqa olmaysiz. Rasxodingiz ko'p. Ijtimoiy tarmoq orqali pul ishlash yo'lini o'rganinglar. Siz o'rgangan narsani men o'rganaman desam, men ko'proq vaqt sarflayman. Ani endi hali nimadagilar sizgacha qiladigan ish ko'p nalogilar. O'sha yerdan pulni topish ilmini o'rganinglar. Bu yerda bo'lmasa boshqa joyga ham foydangiz yetishi mumkin. Keling, men birga hamkorlik qilamiz. Sizdan ugina mendan buginaga desa ham yurib yuboradi. Menga jo bo'lsa auditoriyangizga 1 millionlik biletingiz bepul qilib beringiz ham beradi. Yoki bir mahsulotingizni sotishga nima qilsak komissiya beringiz, unisiga ham beradi. Yoki men orqali sotilgan nimada menga skidka beringiz, unisiga ham yuradi. Har bir tadbirkor, gul sotuvchi, gulni sotish xohlaydi, gilam sotuvchi, gilamini mebel sotuvchi, mebelni kiyim sotuvchi. O'shalarning ilmini bilgan yoshlar ertaga nonsiz qolmaydi. Shuning uchun TikTokda faqat tomosha qiluvchi emas, o'shani yurita oluvchi, Instagramda faqat iste'molchi emas, o'shani zo'r yurita oluvchi bo'lgan bolalar ertaga ishsiz qolmaydi, chunki hamma tadbirkorga, hamma biznesmenga u kerak. Ana endi siz uni zo'r ilmini bilsangiz, 9 dan 6 gacha ishxonada o'tirishingiz ham shart emas. Zo'r bo'lsa, bo'ldi, men kelaman. Men uzoq bilan mana shu masalangizni hal qilib beraman. Sizga, siz kompaniyangiz brendini men yuritib beraman. Menga mayli oyiga 2 ming so'm pul to'lab turasiz. Oyda ishxonaga haftada bir marta kelib turasiz. Bunaqa 5 ta 10 ta kompaniyani agar foyda keltiradigan narsa qilsangiz, uyingizda o'tirib olib, bemalol 10 million, 20 million pul topish mumkin. Biznesmi bu? Ha, bu ham bir kichik biznes. Ya'ni mana shuni bilsin bolalar. Hozir ismim, ijtimoiy tarmoq, kelajak baribir xohlasak, xohlamasak telefon bilan bog'liq. IT bilan bog'liq. Men kecha auditoriyada bittasi chiqdi, men televizorda mana qaroq ko'rsatuv qilish kerak, mana qaroq. Aytdim, kim televizor ko'radi? Qo'l ko'taringlar desam, 5% auditoriya qo'l ko'taradi. Aytdim, endi kim Instagram, TikTok ishlatadi, Telegram ishlatadi desam, 100% auditoriya qo'l ko'taradi. Mana kelajak qatta dedim. Shuni qilinglar dedim. Shuni ilmini olinglar. Ko'rsatuv televizorda bo'lish shart emas. Mana siz ijtimoiy tarmoq zo'rki, televizor bilan YouTube farqi nimaligini siz bilasiz. Auditoriyaga eslatamiz. Bizdan ko'pchilik so'raydi, nimaga endi faktor televizorda chiqardi, hozir chiqmayapti. Televizor bilan baraka topishdan kelishadi, yomon emas. Lekin boshidagi ishlagan rahbariyatimiz bilan keyin o'zgargan rahbariyatda dunyo qarash fikri boshqacha. Keyin kelgani bizani hali eng qo'ygan, masalan, shanba kuni 8 da qo'yiladigan ko'rsatuvni shanba kuni kechasi 2 ga, chorshanba kuni kunduzi 3 ga shunaqa paytlarga qo'ydi, odam kam ko'radi. Sizlarga qadrsiz bo'lsa bizga kerak emas. Biz bexijolat edik. To'xtata qolaylik, aka-ukalarimiz qola qolsin deydigan munosabatni bildirdik. Siz, ya'ni tomoshabin televizorga moslashib ko'rish kerak. A YouTube tomoshabinga moslashadi. Mana bu ko'rsatuvimizni hozir olyapsiz. Kimdir xohlasa kechasi 1 da ko'radi. Kimdir xohlasa kunduzi 2 da ko'radi. Kimdir xohlasa 7 da ko'radi. Vaqti bo'lganda o'ziga. Ya'ni YouTube har bir tomoshabinga moslashadi. Tomoshabin televizorga moslashgandek, tomoshabin YouTube ga moslashish kerak emas. Ya'ni kelajak ijtimoiy tarmoqlarda YouTube'da, Telegram'da, Instagram'da, TikTok'da qatta auditoriya bo'lsin bo'ldi. Unda halol harom narsa bor. Haromdan qoching, fahsh narsadan qoching, odamlarga manfaat bo'ladigan narsani qiling. Hatto halol manfaat keltiradigan narsada ham daromad bor ekan. Barokat bo'ladi albatta. Bu baraka bor. Yo'q, birlamchi niyatim Alloh qiyomatda ajrini bersin deb qiling. Bu dunyoda ham barakasini ko'ryapmiz-da mana eng faktorda. Ya'ni niyatimiz sadaqa joriya sifatida xizmat qilsin, 10 ta, 100 ta, 1000 ta insonga manfaat yetsin desak, millionlab inson shu videolarni ko'rishga sababchi bo'ldimi? Birinchi niyat ajrimidi? Ikkinchi niyat shuncha insonlar hurmat, izzat qilib nima qiladigan bo'ldi. Uchinchisi, aytaman, loyiha pul topishni boshladi. Mana, agar niyatingiz faqat pul bo'lsa, o'sha pulni topasiz. Niyat tepadagisi bo'lsa, ham uni topasiz, ham buni topasiz. Hurmat, izzatni, jamiyatni bir hurmatga yetkazish, ham daromad topish yo'llarini o'rganasiz. Uni yo'llari bor. Uni sizga bizga o'xshagan insonlar shu yo'lni bosganmiz, aka. Mana siz efirgacha gaplashdik. YouTube'da pul bormi yo'qmi? Bilmayman. YouTube'dagi beradigan pul bitta xodimimiz oyligiga ham yetmaydi dedim-ku. Lekin boshqacha modellar bor ekan. O'shanaqa YouTube orqali, Instagram orqali, TikTok orqali pul topgan insonlarni yo'lini izlash kerak. Kim nima qildiki, nima ish berdi? Kim nima qildiki, ko'proq bir inson ko'ra oladigan bir format bo'ldi, boshqa bo'ldi deydigan holatlar bor. Men Najot ta'lim degan nima bor? Temurbek do'stimiz Osmondagi bolalar degan loyihani boshlaganlar. Mana hozir shunaqa ko'rsatuvlar qilyaptilar. Bir haftada 150 ming, 200 ming ta inson tomosha qiladigan narsaga erishdi. Zo'r gap aytadilar-ki, mana shu ko'rsatuvlar
sizga yoqayotgan bo'lsa, bitta himmat qiling sizdan deydi. Ajr uchun. Yoqayotgan bo'lsa, shuni yaqinlaringizga ulashing. Bosing. Xuddi shu yerda men fursatdan foydalanib, siz shu yerda ko'rib turgan muxlislaringizga, auditoriyangizga aytgan bo'lardimki, agar shu ko'rsatuv sizga yoqayotgan bo'lsa, albatta ko'pchilik ko'rishini xohlasangiz, kommentariyalarda o'zingizga yoqqan fikrlarni, kommentlarni yozishingizni bir iltimos qilamiz, tavsiya qilamiz. Ko'pchilik ko'rishiga sababchi bo'lasiz. Fozil Qorakam rahmatli zo'r gap aytardilar, biz Hasan akam bilan mana shogirdlar tengi bo'lganimizda 18-20 yoshida yonlarida xizmat qilganimizda Hasanjon mana shu amr ma'ruflar, mana shu videolar qiyomatgacha qancha insonni iymonga kirishga sababchi bo'lsa, siz ham ajriga teng sherisizlar dedilar. Mana shu narsa bizani bir nima qilardi? Motivatsiya. Mana shu puli yo'q edi, kassetasini o'zimizga deb syomka qilsak, odamlar Hasanjon, Hasanjon menga ham kassetasini yozib bering derdi. O'sha yerda kelgan kasseta kassetani pulini chiqardi, kamerani pulini chiqarardi, yo bu narsasini chiqardi. Ya'ni nima demoqchim bo'lganimiz, infaktor deb aytamizki, yoki sizni ham mana shu ko'rsatuvlaringizda bir yaxshi ibora bor ekan. Agar shu ko'rsatuv sizga yoqayotgan bo'lsa, qanaqa qilib himmat qila olasiz, qanaqa qilib ko'pchilikka ta'sir qilishiga sababchi bo'lasiz? YouTube algoritmi kommentlarni yaxshi ko'rar ekan. Ko'proq kommentlar yozinglar. O'zingizlarning yaqinlarga eng zo'r-zo'r joylarini kesib ulashinglar. Zo'r bo'ldi, mana buni bolam eshit, ukam eshit, do'stim eshit deyishga sababchi bo'linglar. Mana shu eng katta himmat Alloh ajriga teng sheriksin deymiz. Inshaalloh, katta rahmat va so'nggi savol biznesda pulni to'g'ri taqsimlash. Reklamasi bor, joy arendasi bor, soliq va undan tashqari biznesda pulni to'g'ri taqsimlash strukturasi deylik. Zo'r savol. Hisobini bilmasang tijorating mo'l bo'lmas deb Sherali Jo'rayev qaysidir ashulalarda eshitganim. Ya'ni katta biznesmi, kichik biznesmi? Biznesga kirdingizmi? Bu baribir istasa istamasa uni qoni pul. Ya'ni daromad. Ijtimoiy loyiha yoki ko'chada yaqinlar bilan oqibat, boshqa masalalar balkim pul talab qilmas. Lekin har qanday tijorat, kichkinami kattami, o'lchov birligi, ya'ni termometri pulda tushmaysiz, chiqmaysiz va oxirda qoladigan daromad. Baraka, ya'ni foydangiz bilan o'lchanadi. Jamiyatga bo'lgan foydangizdan tashqari. Har bir biznesi o'zining niyati bo'ladi. Men shu narsani qilaman, elga yurtga xizmat qilaman. Men shu xizmatni, mahsulotni boshqalarga sotaman. Kimlarningdir nimadir muammosini yechishiga sababchi bo'laman. Bu ko'ynak bo'ladimi, soat bo'ladimi, stul bo'ladimi? Hatto ko'rsatuv bo'lsa ham. Kimdir bir ehtiyojini qondiraman. Bu birlamchi niyat shu. Shunga Alloh ajr bersin degan niyatda boshlash kerak. Ko'pchilikka sabab bo'ladigan ish qilishni niyat qilish kerak. Ya'ni men nima qilsam 10 ta odamga emas 100 ta insonga xizmat qilaman. 100 ta insonga emas 1000 ta insonga xizmat qilaman. Ni bilimini bilish kerak. U bilimlarni hali aytdik, rus tilida, ingliz tilida unaqa bilimlar ko'proq. Amerikani ixtiro qilishimiz kerak emas. Lekin har bitta kattaroq qarishga chiqqaningiz sari xarajatingiz kattalashaveradi. Albatta. Ya'ni kichkina 6 ga 6 do'koningiz bo'lsa, uni arendasi boshqa. Bilmayman, 1000 kvadratlik do'koningiz bo'lsa, uni arendasi boshqa. 2 ta xodim ishlatsangiz, oyligingiz boshqa, 100 ta xodim ishlatsangiz, oyligingiz boshqa. Lekin matematikasi bor. Qancha savdo qilaman? Ya'ni, narsani oldingiz, mana shu soatni 100 dollarga oldingiz, 120 dollarga sotdingiz. 20 dollar tushumingiz bor. Ya'ni oyida aytaylik 100 million savdo qildingiz, yoki 100 millionlik mahsulot oldingiz, 120 million savdo qildingiz. 20 million sof sof emas, daromadingiz bor. Undan keyin ichidan arenda to'laysiz. Undan xodimlaringizga oylik berasiz. Nalog to'laysiz. Yana nimadir xarajatlaringiz bor. Oxirida qolgani tadbirkorniki. Hali u qoladimi, qolmaydimi, u ham tavakkal qil Alloh. Ya'ni bo'lishi ham mumkin, balkim yetmas. Chunki xarajatingiz arendangiz o'zi 1000 dollar bo'lishi mumkin. Siz 20 millionga hozir 1000 dollar ketdi. 3 ta xodimingiz bor, 200 dollardan oylik bersangiz 600 dollar ketdi. 120 milliondan 4% ga 5% nalogingiz bo'lsa, o'zi qancha ketdi? Tadbirkor birinchi hamma tushgandan birinchi oylik beradi, nalog to'laydi, arenda beradi, qolsa o'ziniki. Qolsa ortganini yana o'ziga tikadi. Hammasini olib borib uyiga olmaydi. Mayli o'zimga shu ro'zg'orimga yetadigan nonimni qolganini yaxshilikka yana shu imkoniyatimni kengaytirishga tikaman deydi. Buni bilish kerak.
hamma chun 120 million tushdi-ku deb mana tadbirkorlar yoki yoshlar tushunmi hamma pul o'zimniki deb o'ylaydi. Aslida tani bor-ku, tanini kimdandir mol olgansiz u. Albatta. O'sha tanini yeb qo'yish holatlari bo'ladi. Muammo shu yerda keladi. Haligi tilla tuxum qo'yadigan g'oz haqida bir ertak bo'lardi-yu. G'oz har kun bittadan tilla tuxum beraversa, tilla tuxumga yaxshilik etsangiz ko'nikadi-da, keyin hoy-havas paydo bo'ladi-da. Hozir 10 ta tuxum bo'lsa, men nima qilardik deydi. Sabrsizlik qiladi, davay qorinni yorib birdaniga 10 ta tuxum olamiz deydi. Ya'ni xarajatni tuxumga ishonib qilish kerak. G'ozni so'yib qo'yish kerak emas. Biznesda ko'pchilik g'ozini so'yib qo'yadi. Ya'ni g'ozni so'ysiz, tuxumdan ham ayrilasiz, g'ozdan ham ayrilasiz. Dasmoyani yeb qo'yish kerak emas biznesda. Ya'ni uning uchun hisob kitob bo'lish kerak-da. Savdoni qilishni bilarsiz, xodim olishni bilarsiz. Pul bo'lsa ahmoq ham bir narsa qila oladi-da, xarajat tez qiladi inson. Qo'lida ayniqsa pul kelsa, o'shaning uchun tadbirkorlikni boshlayotganlar kichkina-kichkina nimadan chiniqqani yaxshi. Ya'ni 100 dollar topish o'rgansin, 500 dollar topish o'rgansin, 1000 dollar topish o'rgansin. Sekin-sekin bir o'ziga yarasha nima paydo bo'ladi-da, nima deydi? Privichkani o'zbek tilida nima bo'ladi? Odat. Odat paydo bo'ladi. Ya'ni moliyani boshqarish, boshqani o'sha odat chiniqish paydo bo'ladi. Keyin katta pulni ham boshqarish maktabi o'shandan paydo bo'ladi. O'shaning uchun endi bu hisob-kitob ilmi juda kattaroq, lekin eng asosiy narsa ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak. Oddiy qilib aytganda. Shunga qarab chiqimma qilish kerak. Sanikilar kecha Namangandami? Osha vodiyda yurganimizda bir Namanganda alohida o'tganmiz. Husanaka bitta savolim bor. Uyda mebel chiqaraman. Mebel chiqarib sotaman. Yaxshi uy, lekin pul yetmayapti. Foyda qila olmayapman. Qancha qilasan? Masalan 20 millionmi, 30 millionmi? Nima qilaman? Usti yaxshi. Foydasi yaxshi, lekin ortmayapti. Nimaga ortmaydi? Foyda bor deb aytsam, endi uyda bilasiz, ayollar bor, qo'y-qovaz bor, to'y deydi, material deydi, boshqa. Endi muammo o'sha yerda ekanda dedim. Ham bitta erkak man, onam bor, opam bor, singlim bor, ayolim bor, boshqa bor. Ular hamma topadigan pulingizni biladimi desam, endi uyda bo'lgandan keyin bilishadi dedi. Ha, men buni chiqarsam, buni ham foydasi bo'ladi dedim. Xarajat etaverishar ekanda. Aytdim. Unda dedim, o'sha tilla tuxum beradigan g'ozni so'yib qo'yishar ekanda ertaga dedim. Uni eting dedim. Mak uzoq bilan g'ozi tuxumiga nima qilsin? O'shanda ham 2 ta tuxum qo'ysa, 1 ta tuxumni o'sha yana g'ozi ko'paytirishga, g'ozi semirtirishiga, yemiga ishlatishingiz kerak dedim. 1 ta tuxumni mayli oila ro'zg'orga ishlatish kerak. Muammo shundaki, ko'p tadbirkorlikni boshlayotganlar sal g'oz tuxum kelsa, ham tuxumni yeydi. 2 ta bo'lsa 2-tasini ham yeydi. 5 ta bo'lsa 5 ta yeydi. Endi 10 ta tug'adi-ku deb, hali keladigan, hali kelmagan narsaga ishonib ham xarajatga kirib qo'yadi. Ana shu muammo. Kelmagan pulga ishonib xarajat qilish kerak emas tadbirkorlikka kirmoqchi bo'lgan odam, hatto hayotda ham kelmagan pulga ishonib xarajat qilib qo'yiladi. Bizda infaktorda ham shunaqa holat bo'lgan. Eng qizig'i menda ham bo'lgan bu holat. Innovatsiya vazirligi grant beradigan bo'ldi. Biz o'tta komissiya dedik. 1.5 milliardgacha grant beriladi. Ijtimoiy loyiha bo'lish kerak, startap bo'lish kerak. Jamiyatga foydali loyiha bo'lish kerak. Kelgan holat bo'ldi. Biz komissiya dedik. Qarasak, ja, oldi qochdi nimalar. Bizlar qog'oz chizig'im bilan tadbirkor sifatida bu o'zini oqlash kerak, ertaga qaytarmasa ham bo'ladi. Jamiyatga foyda bo'lsin, daromad topsin, o'zini o'zi eplab ketib, mayli nechtadir insonni ish bilan ta'minlasin, davlatga soliq to'lasin, boshqa qilsin. Birinchi nimada komissiyasi bo'ldik, men aytdim. Ikkinchisi dedim, hali infaktor yo'q edi, bunaqa sozsiz ko'rayotgan infaktor. Aytdim, men shunaqa loyiha bersamchi dedim. Men komissiyaga qatnashmay, men bersamchi. Qarshilik yo'qmi, hech qanaqa muammo bo'lmaydimi desam, aniqmidim, chunki vaqt ketkazamiz boshqa. Keyin men biznes plan berdim. Mana shu hozir siz ko'rib turgan infaktorning g'oyasi mana bu yerda bo'lgan. Ya'ni biz mana shunaqa joy qilamiz, biz kamera olamiz, biz chiroq olamiz, biz shunaqa sharoit yaratamiz, mebelini boshqasini, boshqasini. Bu ijtimoiy loyiha, bu ko'pchilikka manfaat yetadigan bilim tarqatadi. Bu o'zini pulini o'zi ishlaydi, xudo xolasa. Bu davlatga soliq ham to'laydi. Mana o'tgan yil 1 milliard pul topdi deyman. 40 million nalog to'ladi topgan pulidan. Qancha bolalarga oylik to'layapti? Shu biznes planni berganimizda
birinchi etapidan o'tdik. Eng yaxshi balni. Ikkinchi etapidan ham o'tdik. Hasan akam to'yanaga ishonib, mana shu kameralarni zakaz qilishni boshladilar. Bo'ldi dedilar, dekabrda keladi shu pul. Mana shu kameralar har birtasi 5000 dollardan bo'lsa, kamera zakaz qildilar, ovoz yozish uskunalarini zapis zakaz qildilar. To'yanaga ishonib to'y boshlab yubordilar Hasan akam. Bo'ldi, xudo xolisi keladi dedilar. Design Factor loyihasida endi Hasan akam bilan o'xshatish qiladigan bo'lsak, futbolga o'xshatish qiladigan bo'lsak, bular gol urishga mas'ullar. Men varataga, zashitaga mas'ulman, ya'ni moliyaga hisob kitobga. Shu narsalarni oladigan bo'ldik. Xo'p, pul chiqqandan keyin nima qilamiz o'g'lim? Hozirdan zakaz qilaveraylik, chiqqanda pulni yopamiz. Bizga ishonadi, beradigan odamlar. Yaponiyada yaqinlarimiz bor edi, Toshkentdagi baho masalan mana shu kameralar 5-6 ming dollar bo'lsa, Yaponiyada men sizga 500 dollar kamida arzonroq berishga imkoniyatimiz bor ekan. O'zimiz yetkazib beramiz. 18 ming dollarlik texnika zakaz qildilar. Ishon, bo'ldi, pulingiz dekabrda kelsa men roziman, berasiz o'shanda. Biz ham bir savobiga sherik bo'laylik. Jo'natadigan bo'lishdi. Hasan aka, sal shoshyapsiz-da dedim. Ertaga bermay qolsa-chi dedim, bersa bizaga beradi, xudo xolasi. Husan nima deysan? Keyin umas-umas hamma etap o'tgandan keyin innovatsiya vazirligi yo'q, infaktor loyihasi bu ijtimoiy loyiha emas ekan. Startup emas ekan. Bu pul kelishiga ham ishonmaymiz. Degan 2-3 ta nimalar bilan bizaga berish mumkin bo'lgan konkursdan eng katta ball bilan o'tgan joyda to'g'ri tushunasizlar, sizlarga pul bermaymiz. Boshida xafa bo'ldim. Ana u pulni endi qattandir topib berishimiz kerak. U 18 ming dollar faqat Yaponiyaga, yana bu yerda yana qancha 1000 dollarlik xarajatga kirib qo'ydilar. Pul keldi bu. Mas'uliyat. To'yanaga ishonib to'y boshlash deydi buning otini. Ya'ni kelmadi. Keyin yaxshi bizada o'zimizni qaysidir boshqa bizneslarimiz bor edi, omonatni chiroyli qilib, pul ketsa ketsin, obro ketmasin. Ya'ni boshqa biznesdagi dastmoyani olib, shu texnikalarni yopishimiz kerak bo'ldi. Keyin loyiha o'zining ustidan chiqib, ya'ni bu biznesimiz infaktorga qarz bergan bo'ldi. Shu narsalarni yopishga to'g'ri keldi. Bundan xulosa nima? Xulosa to'yanaga ishonib to'y boshlash kerak emas. Qo'lingizda bor narsaga qarab, imkoniyatga qarab reja qilish kerak, ayniqsa endi boshlanayotgan biznesda. 100 so'm pul topdingizmi? 100 so'mga yarasha nima qiling? Keyin 200 so'm toping. 200 so'mga qarab, keyin 400 so'm topishni o'ylang, keyin 1000 so'm qilishni o'ylang. Shunga qarab ketgani ma'qul. Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'lmasa-chi? Hasan aka o'xshamasa-chi deydigan holat har qanday biznesda bo'lish ehtimoli bor. Nimaga o'xshamaydi? Bo'ladi. Bo'lmasa-chi deydigan plan B hammada bo'lishi kerak ekan. Bo'lmasa o'shanaqa holatda hali siz boshida adashmasam bankrotlik iborasini nima ishlatdingiz yo'kam kadrgacha bo'lmasa bankrot bo'ladi. Bankrot nima degani? Omonatni vaqtida bera olmaslik, birovni oldiga majburiyatingizni yopa olmaslik. Qarzingizni, oylikni, arendani, soliqni sizga ishonib mol bergan insonlarni mablag'ini bera olmaslik bu bankrotlik bo'ladi. Ya'ni siz keyin o'sha payt agar bera olmasangiz qochib yuradigan insonlarni bilamiz, telefonni o'chirib javob bermaydi, lavsiz inson bo'ladi. Birovga ishonib, birovni ishontirib, va'da qilib, agar javob bermasangiz, lavsizdan qochirsangiz, sizni butun eng qimmat narsangiz sizga bo'lgan ishonch yo'qoladi. Kichkina narsada yo'qotsangiz, obro'ni katta narsalarda xudo barakani olib qo'yadi. Xulosa, hech qachon to'yanaga ishonib, to'y boshlamang. Imkoniyatdan kelib chiqib, sekin-sekin, bir yil oldin, bir yil keyin, bir oy oldin, bir oy keyin, sekin-sekin qilingan ish yaxshi. O'shaning uchun kredit olmang. O'shaning uchun birovni ishongan narsasiga, ya'ni to'yanasiga ishonib qilmang. Ikkinchisi, innovatsiya vazirligiga o'sha payt men xafa bo'ldim. Bular bunaqa. Chunki komissiya bo'lgan holatimda bilardim-da ozgina ularning ichidagi qing'irishlarni. O'tish kerak bo'lmagan narsani Husan aka siz komissiyada siz mana shu o'tish kerak ekan, iltimos deb kelishardi. Bir gapirib olgim kelardi, Hasan akam keyin ruchnikni tortib, Husan unaqa qilmagin derdi. Aytdim, mayli, yaxshilik. Boshida xafa bo'ldik, keyin lekin xursand bo'ldik. Vaqt o'tgandan keyin xursand bo'lganimiz yaxshiyam vazirlikni yoki davlatni bir so'm pul aralashmabdi bu biznesga. Ya'ni o'zini mehnati bilan qaytaga bizani o'ldirmagan narsa bizani kuchaytiradi. Ya'ni o'zini 100 so'm pulim bo'ladimi, 1000 so'm puli bo'ladimi, 1 million so'mmi, 10 million so'm pulini loyiha o'zini kuchi bilan ishlab topsa qaytaga chiniqadi. Oldin 5 kilo tosh ko'tarasiz, keyin 10 kilo, keyin 15 kilo, keyin 20 kilo, keyin 50 kiloga chiqqandek shu loyiha qaytaga chiniqdi. Boshida balkim o'sha 1.5 milliard pul olganda komfort holatda bo'lardik. Ikkinchisi, bunaqa pul olsangiz
endi faktor davlat puliga bo'lganday deb hit qiladiganlar ko'p bo'ladi. Men ham buncha pulim bo'lsa, men ham qilardim deydiganlar ko'p bo'ladi YouTube'da boshqada. Yaxshilikka bo'lgan ekan deb. O'shaning uchun hayotda nimadir o'xshamasa behikmat emas degan holatda munosabatda bo'lish kerak. Azizlar, 30 savol nihoyasiga yetdi barcha-barchangizga. Katta rahmat aytib qolamiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Rahmat sizga. Men o'zim ham maza qildim. Ajoyib suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz bittami, 5tami, 10tami, yuzlab balkim yoshlarimizga yoki tadbirkorlik sohasiga qiziqayotgan insonlarga yaxshi bir dona bo'lsa ham g'oya olishsa, men o'ylaymanki, shu bir manfaatli bo'lgan bo'ladi. Yoqsa albatta haqimizga, mana shu loyihani haqqiga duo qilib qo'yinglar. Yoqsa yaqinlarga ulashishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salomat bo'ling.